Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Xudo xolasa bugun mana sentyabr oyini ham yakunlab olyapmiz. 30-sentyabr 2025-yil. Biz Andijon viloyati Sharxon tumani Cho'jamol bozoriga kelganmiz. Mana bitta ko'ringlar. Bozor holatini. Bozor to'la mol. Markaziy qismida turibmiz. Bu yoqda mana sigir bozor, ot bozor, bu yoqda buqa bozor. Ya boqma buqalar mana. Ha. 149 million so'm mana shu yerda mana akalar mana shu naslli mollarimizni savdosi bo'lib turibdi ekan. 6 tasi 150 million bo'lganda 25 milliondan bo'lamidi? Chorvatay. Shunaqa bo'lardi. 1 million kam 25 million so'mdan pul olyapti ekan. Mana. Aka nomer qo'yib bering bo'lmasa, nomer. Hozir iloji bo'lsa akalar, qiziq bo'lsa bitta raqam qoldiramiz. Aka raqamingizni ayting. 95lik. 009 59 82. 59 82. Akalarimizda har doim shunaqa mollar bo'lar ekan. Men uni aloqa qilib ko'rasiz akalar. Bo'y bastlarni aytib o'tadigan bo'lsak, 120 atrofidagi mollar. Kilolari bu mollar, kilolari hozir to'g'risi unaqa katta kilo chiqmaydi. Shuning uchun kilolarga to'xtalib o'tmaymiz. Boqma mollar kiloga tushmaydi deydi-yu. Shunaqa variantda. Akalar biz davom etamiz sekin-asta. Mana akalarimiz 20 million 500 ming so'm xudo xolasa. Mana shu sariq molimizga savdo qilyapti ekan mana. 20 million 500 ming so'm. Bozor tor qatordamiz, shuning uchun imkon qadar harakat qilyapmiz olib berishga. Bo'y baslari 120 keladi, taxminiy veslari 130 kilo, 140 kilo kelsa kerak. Mana akalar, qani? Akalar mana boqmalar qatoridamiz. 24,5 million so'mga mashmolimizni berishmayapti ekan mana. 25 million so'mga mana sheriga sotilibdi mana. 25 millionga sheriga sotilibdi. Hozir uzoqroq kadrdan sizlarga ko'rsataman mana. 25 million so'mga mana shu mol sotilibdi. Hop. Bu ola kimdan aka ola? Nech pul bu? 24 million so'm kami bor ekan bunisini. Hozirgidan nisbatan biroz arvayroq. Lekin suvoy buzuq mol ekan. 24 million so'm akalarimizdan xudo xolasa. Bozor nech pul beryapti bozor? Bozor 21 million 700 ming so'm bozor pul beryapti. O sherigini ham. Ma yakka turganmi? Ha, sherigi ekan shu mol. Sheriga nech pul berdi? Bunisiga 24 million so'm pul beribdi. Akalar 24 million so'm pul beribdi bozor mashinaga mana. Chunki narigindan ko'ra ancha e'tibosh yaxshi. Vazni ham yaxshi. Tegina, to'g'ri yaxshimisiz? To'g'ri yaxshi, tarjimayapsiz? Yuzimisiz? Mana shunaqa gaplar akalar, biz davom etamiz. Akalar mana Avlikolga gibrid mollar Rossiyadan kelgancha nazarimda. Ko'ringlar. Naqra mana uzun ketgan bozorimizda. Bo'y vaslari akalar mana shu eng kattalari ekan, korobkalari ham chiroyli. Chiroyli mollar ekan. Aslida hozir sizlarga iloji bo'lsa nomerlarni ham olib berishga harakat qilaman. Eng kattalari bashlar ekan. 1.10 atrofida bo'ylari eng kattalarniki. Bu yog'i 1 metr 1.5 shunaqa holatda mana. Mana bu tomondan akalar ko'ryapsizlar, mana bir taxminan bir 20 ta mol bor bu yerda. Taxminan 20 tacha bezayimiz bor. 20 tacha molimiz bor. Hozirgi narxlarni yordamida kerak. Har birini alohida chiroyli qilib yorib beraman. Qaysidir bir yoqsa aytasizlar. Telefon raqamlarini ham iloji bo'lsa. Nech pul oldi? Aka-ukalar, bular 15 milliondan kattasi 24 million so'mgacha ekan. Kami bor. Qiziq bo'lsa hozir sizlarga telefon raqamlarini olib beraman. Mashina molimizdan sotilibdi.
Mana. Aka, nima telefon raqamlarini beraman, ayting aka. 97lik 985 0808. Akalar, bu qora sifatlilar mana shu akamiz ekan. Bemalol aloqaga chiqsa, mana ma'qul kelgan bo'lsa, raqamlar sizlar uchun oldim mana shu akamiz. Mana eng kattalari shular. Mana akalar, xudo xolasa Qirg'iziston bo'zakchalarini navbatdagi qatoridamiz. Qani, bo'ylari 1 metr atrofidagi bo'zaklardan sizlarga ko'rsatyapman. Akamda hafsala qilyapti. Qatar ko'rsataman sizlarga. Eng kattalari shular ekan. Aka, narx-navosi necha puldan bo'ladi? Barchak necha puldan necha pulgacha? 16,5 dan mashlar. Nechtasi? Akalar 5 ta ekan. 16,5 dan kami bor ekan. Xo'p. O'zi kattaroq ekanda bilinib turibdi. Aha. 16,5 dan kami bor. Yedi. Bular asal nimaroqmi? Qimmatroqmi? 17,5 milliondan kami bor ekan uchovi. Xo'p. Bular 15,5 dan kami bor ekan. Voy, eng kichkinasini necha pulga beramiz? 18 da gaplashib olganmiz. Buni beradiganimiz 15 ga beramiz ekan. 18 lirasi ko'p. Xo'p, akalar, hozir iloji bo'lsa aka, bitta telefon raqami aytib qo'yaylik. 91lik, Kattaroq. 91lik, 611 Aha. 0301. 0301. Akalar, shu raqamlarga uzilmaydi. Qirg'iziston bo'lsa, mana shu akalar Har kuni uzilmaydi bor, ekan. 30 ta qahta bor yo'lda. Aloqaga chiqasizlar akalar. Beramiz. Qani, mana shu tomondan bitta oldini ko'rsatib qo'ying. Chorva tayin. Yo'lotamiz chiqadi. Keling aka, mana shu mana akalar, mana shu bo'zaklarimiz bozorda hozir bir qator sizlarga narx-navolarni aytib o'taman. Bir qator oldin orqasini ko'rsatgandan keyin mana bu bo'zaklarimiz ham old orqasini ko'rsatyapman. Mana shu oldilar kallalardan. Ko'ringlar. Mana akalar 15 milliondan 20 milliongacha bor ekan mana shu akamizda. Mana shu eng katta moli 20 million so'm ekan. Bitta ko'rsatib beraman. Ko'ringlar. Telefon raqamlarini iloji bo'lsa bu yergachami aka? Mana shu yergacha ekan. 15 milliondan bu yoqqa 20 million so'mgacha 3 6 7 ta moli bor ekan. Qirg'iziston barobar mollari. Hozir nomerlarni beraman. Yo'qsa aloqaga chiqib ko'rasizlar aka. Qaysi turibdasiz savdo? Qaysini savdo qilyapmiz aka? Bormi? Hech pul. 16,5 million so'm mana shunchaga pul beryapti akalarimiz sana. Monusu 16,5 beryapti. Hozir. Bermadi. Bu ikkalasiga hali bir Aka, keling, telefon raqam qoldiraylik. Telefon raqam 94 990 88 83. 88 80. Akalar, mana shu raqamdan aloqaga chiqasizlar. Voy, kichkinalar kimdan kichkinalar? Aka, ukalar, mana 15 milliondan 13 million so'mgacha bo'zaklarimiz bor. Kimga shunaqa kichkina variantdan kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol hozir telefon raqamlarini olib beraman. Qo'ng'iroq qilib bog'lanishinglar mumkin. Mana shu bo'zaklar hammasi bitta partiya. Gaplashdim kech payt Instagram. Hammasi bir-biridan sifatli bo'zakchalar. Manzil qayerda aka? Manzilingiz qayerda? Paxtavod aka. Akamiz Paxtavodda ekan. Telefon raqamini ayting. Telefon raqam 94lik 381 0333. Akalar, mana shu raqamdan aloqaga chiqasizlar. Har doim bo'ladi aka. Har doim akalarimiz bo'lar ekan. O'zimizni Messi Parodi qiladigan so'ragandan keyin akalar mana bozorda akalarimizda mana shu mollar bor ekan. Ko'ringlar. 15,5 gami 15 million 800 ming so'mga mana shuni sotdim deyapti mana. 15 million 800 ming dedi chiqasa.
Hozir aniq bilamiz. Buni sotilibdi akalar. Hozir bularni ham narxlarini aytib. Aka keling. Hop uchov qorani necha puldan beramiz? Qaytini? Mana uchalar qora qoldimi? Cho'q qoldi. Ha, necha puldan beramiz? Cho'ni 45 qilyapti-da aka. Qo'shganga beramiz. Qo'shganga beramiz. Qo'shgan. Telefon raqamini ayting. 91lik. Ha? 106 saytidagida 55. Kattaroq. Saytidagida 55. Xo'p. Akalar, qo'lay yoqqanini aloqa qilsin. Tagi bor ekan. Ko'rasiz akalar. Bozorda o'zimizni Vesiparoda buqalarda akalar arzonchiroq variantdan so'raganlarga joni katta, lekin sal puliga arziydigan variantdan 15 milliondan necha pulgacha? 17 milliongacha, 15 dan 17 milliongacha mana mollar bor ekan. Hozir akalar bitta ko'rsatib sizlarga. Yana bitta ko'rsatib akamiz telefon raqamlarini qoldiramiz. Doimiy mashish bilan akamiz ham xudo xolasa. Eng qizig'i akalar dastavkasi bor ekan bularda. Qiziq dastavka bor ekan. Ko'ringlar. Aka telefon raqamlari 94 aka. 843 10. Manzil qayerda? Bo'zda aka. Akalar Bo'ston tumani eski Bo'z nomi bilan. Mana. Qo'la ma'qul kelgan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Oldi tomondan ham bitta ko'rsatib qo'yaman. Zo'r. Xo'p, akalar mana mana shu yerda 5 ta akamizdan mol bor ekan. Mana bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta ola molgacha. Narx necha puldan necha pulgacha aka? 17,5 dan 16,5 dan berishyapti aka. Qo'yiq shu 16,5 danmi? Berishyapti. Qo'shganga beramiz, ha? Qo'shganga beramiz. Telefon raqami 94 Aha. 023 Aha. 0037. 0037 akalar. Bitta diqqatli bo'lib, buqalarni bittadan ko'rsatib qo'yaman. Qaysi biri yo'qsa aloqaga chiqasizlar. Mana. Manzil qayerda ekan manzil? Manzilingiz qayerda? Bo'zda. Manzili Bo'zda ekan akalar. Aka sotildimi bu? 14 dan olishibdi akalar. Mana shu go'zallarni bitta ko'rsatamiz sizlarga. Xulajin ekan bular. 14 million so'mdan sifatli xulajinlar ekanlar. Bozorda shunaqa gaplar akalar. Akalar 16-17 millionlik o'zimiz mana Messi Parodomollar. Ko'ringlar. 16 million 17 million deyapti. Masalan sotilibdi. Aka necha sotildi bu? Mana shu 16 million so'mdan 32 million so'mga sotilibdi mana. Bozor chiqimda biroz obyekt yaqinroq bo'lib qolyapti. Mana. 16 million 7 milliondan bo'lyapti. 32 millionga bunisi bilan bunisi sotilibdi mana. Ikkalasi. 32 million so'mga. Akalarimizda mollar serob ekan. Serob ekan mana. Bozor kasat olib turibdi o'zi. Bo'lyapti bozor kasat Bozor olib. deyman. Kasat olib turibdi-yu, xaridor yo'q. Xaridor yo'q deng. Olmayapti bozor. Siz sotuvchimisiz, soluvchimisiz? Sotamiz deb turibmiz. Qaysi mol? Mana shu mollarni. Nechta? Mana shu 1, 2, 3, 4, 5 u. Tirikchilik mollar bular? Necha puldan necha pulgacha aka bular? 15,5 dan beraveramiz. Mana undan boshlanami? Ha, mana bularni 14 dan beraveramiz. Ha, 14 dan bularmi? 1, 2, 3, 4, 5 ta. O'zimiz Messi mollari. Aka telefonlar raqamlarini ayting. Telefon bersam bar tanishlar bezdirib yuboradi, sindirib qo'yadi. Taniydigan Joni sog' bo'lsin, joni sog' bo'lsin. Zo'r rahmat aka. Menchalik ma'lumot aytganingiz o'ziga rahmat akalar. Shunaqa bozorda ko'ngli ochiq, samimiy insonlar ko'p. Bozor manzil qayerda aka? Bo'z rayonida. Bo'zda ekan. Bo'zda ekan. Bo'ston tumanida. Aka bozoringiz bersin. Nima deysiz bu turishda bozorlar qachon ko'tariladi? Bozor endi voy bitta sovuq tushib ketsa, yo'llar yopilsa, chetdan mol kelmasa keyin ko'tariladi hayvon. O'zi hozir Qirg'izdan kelyapti shunda. Hozir ham kelyapti shekilli, ja unaqa emas-da. Ko'p emas, ha? Endi bu yo'l yopilsa, shunda keladi, nima bo'lmaydi. Aka, bozoringiz bersin. Akalar, biz mana bo'zaylarimizni egasini nomerini sizlarga qoldiramiz hozir. Aka, telefon raqamlarini aytaylik endi bularga.
Kattaroq aytasiz aka. 94lik Hop. 041 93 93. Akalar, bular ma'qul kelgan bo'lsa bemalol aloqaga chiqasiz. Akalarimiz doimiy bo'lar ekan. Bular kimdan akalar bular? Qaysi? Uchala qorami? Akalar mana mashmonlarimiz uchala qoramiz. 50 million so'm sotilyapti mana. 17 dan bo'lganda 51 million bo'larmidi? 16 million 750 dan. Shunaqadan bo'pti. 50 million so'm sotilyapti mashmonlarimiz, ko'ringlar. Aka-ukalar, qo'ldan kelgancha bo'zaylarni, boqma buqalarni umuman kichikroq variantlarini sizlarga taqdim etdim. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yishga esdan chiqmasin akalar. Kelgusi bozorlarda qaysi mollarni, qanaqa turdagi mollarni obzor qilishimizni xohlaysizlar? Mana shuni bir kommentariyalarda yozib ketsanglar, bozor arzonmi, qimmatmi, o'z fikringlarni qoldirsanglar, xursand bo'lgan bo'lardik. Sizlarga xunajin qizig'mi, novvos qizig'mi, kichkina bo'zaylar qizig'mi, shular haqida ham bir qator yoki qo'y bozor qizig'mi, mana shularni bir to'la to'kis bir yoritib ketsanglar, kelgusi videolarda biz harakat qilamiz. Aynan sizlar izlagan turdagi mollarni, bo'zaylarni yoki novvoslarni video obzor qilib berishlikka. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'lsa, salomat bo'linglar.